2018 yil Toshkent viloyati Bo'stonliq tumani hokimining qaroriga muvofiq ot sportiga ixtisoslashgan mas'uliyat cheklangan jamiyatga mehmonxona, kottejlar, otxona, veterinariya bloki, manej, ochiq va yopiq turdagi plaz qurish uchun 25.4 gektar yer maydoni ajratiladi. Lekin mazkur jamiyat ta'sischisi amalda hech qanday ish bajarmasdan, aksincha o'zining makler tanishi bilan kelishgan holda ushbu yer maydonini boshqa bir fuqaroga 1,500,000 AQSh dollariga sotishni rejalashtiradi. Davlat xavfsizlik xizmatining Toshkent viloyati bo'yicha boshqarmasi, viloyat prokuraturasi va departament xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbirda ular so'ralgan puldan avans sifatida 700,000 AQSh dollari olgan vaqtlarda ushlandi. Toshkent viloyatining Zangiota va Toshkent tumanlarida istiqomat qiluvchi 3 nafar shaxs o'zganing nomida bo'lgan mas'uliyati cheklangan jamiyatga 2019 yil Zangiota tumani hokimi qarori bilan yuqori texnologik issiqxona qurish uchun ajratilgan 2 gektar yer maydonining 1,5 gektarini boshqa bir fuqaroga rasmiylashtirib, egalik huquqini olib berish evaziga undan 150,000 AQSh dollari talab qilishadi. Ular oldindan 60,000 AQSh dollari olgan vaqtlarda Davlat xavfsizlik xizmati va iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish departamentining Toshkent shahar boshqarmasi xodimlari tomonidan ushlandi. Toshkent viloyati Zangiota tumanida yashovchi muqaddam sudlangan shaxs 2018 yil dehqonchilik bilan shug'ullanmoqchi bo'lgan fuqaroga mazkur tuman hokimining qarori asosida ajratilgan 35 sotiq yer maydonini boshqa bir fuqaroga 80 sotiq deya aldab, unga hokimiyat va kadastr idoralarida yuqori lavozimlarda ishlovchi tanishlar orqali egalik huquqini olib berishini va'da qiladi va evaziga 160,000 AQSh dollari so'raydi. U so'ralgan puldan 30,000 AQSh dollarini avans sifatida olgan vaqtida ushlandi. Davlat xavfsizlik xizmatining Toshkent viloyati bo'yicha boshqarmasi, viloyat prokuraturasi hamda departament xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbirda dallollik bilan shug'ullanuvchi 2 nafar shaxsning noqonuniy harakatlariga chek qo'yildi. Xususan ushbu fuqarolar mahalliy tadbirkorga Bo'stonliq tumani G'azalkent qishloq fuqarolar yig'ini hududidan o'tuvchi Chirchiq daryosi bo'yidan tumandagi mas'uliyat cheklangan jamiyatlardan biriga qayiqlar to'xtash joyi va tashrif buyuruvchilarga dam olish joyi yaratish uchun ajratilgan 1 gektar yerning sotilayotganligini aytib, 260,000 AQSh dollari evaziga mansabdor tanishlari orqali ushbu yer maydonini uning nomiga rasmiylashtirib berishlarini bildirishadi. Ular so'ralgan puldan 20,000 AQSh dollarini avans sifatida olgan vaqtlarda ashyoviy dalillar bilan ushlandi. Namangan viloyati Kosonsoy tumanidagi paxta va g'alla yetishtirishga ixtisoslashgan klaster bosh agronomi hamda paxtachilik bilan shug'ullanuvchi fermer xo'jaligining ish boshqaruvchisi vazifalarida faoliyat yurituvchi shaxs o'zganing ishonchiga kirib, unga issiqxona va dala do'koni qurish uchun mazkur fermer xo'jaligi yer maydonidan 2,1 gektarni mansabdor tanishlari orqali uning nomiga rasmiylashtirib berish evaziga 55,000 AQSh dollari talab qiladi. Davlat xavfsizlik xizmatining Namangan viloyati bo'yicha boshqarmasi xodimlarining viloyat prokuraturasi hamda departamentning hududiy boshqarmasi vakillari bilan hamkorlikda o'tkazgan tezkor tadbirda u 45,000 AQSh dollari va 106,000,000 so'm pul mablag'ini olgan vaqtida ashyoviy dalillar bilan qo'lga olindi. Farg'ona viloyati Quva tumani hokimligining 2 nafar sobiq xodimlari andijonlik 2 fuqaroga tadbirkorlik bilan shug'ullanishlari uchun yuqori lavozimda ishlovchi tanishlari orqali tuman hududida joylashgan erkin iqtisodiy zonadan 6 gektar yer ajratib berish evaziga ulardan 28,000 AQSh dollari talab qilishadi. Davlat xavfsizlik xizmati va departament xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbirda firibgar shaxslar 23,000 AQSh dollari olgan vaqtlarda ushlandi. Shuningdek, ular so'ralgan puldan 5,000 dollarini muqaddam olganliklari ham ma'lum bo'ldi. Tergovga qadar tekshiruv harakatlari davomida esa ushbu shaxslar o'zlarining noqonuniy ishlariga Quva tumani hokimligining investitsiya va tashqi savdo bo'limi xodimini hamda 1977 yilda tug'ilgan mahalliy fuqaroni ham jalb etganliklari aniqlandi. Hozirda mazkur shaxslarga nisbatan Jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan jinoyat ishlari qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda.